doktorlarni SSP kasalligiga qo'yayotgan diagnozi bo'yicha gaplashamiz. Qaranglar. SSP kasalligini davolash metodikasi, ya'ni standarti O'zbekistonda 2024-yilning 9-sentyabrida qabul qilingan va bu 2025-yildan keyin tatbiq qilingan. Ko'p joylarda, poliklinikalarda, kasalxonalarda, qasdiy sektor klinikalarda haligacha tushunmaydi. Haligacha SSPni diagnozini qo'yishni bilmaydi. Biz oldingi sog'liqni saqlash vaziri bilan o'rinbosari Ilmira Erkinovna bilan gaplashib, faqatgina Toshkent shahridagi bolalar tibbiyot milliy markazida ushbu tashxisini qo'yish bo'yicha biz algoritm tuzib olganmiz. Ya'ni O'zbekiston bo'yicha bitta joyda shu SSP kasalligini tashxisi qo'yiladi. Klinikadan qo'yadi, bolani kuzatadi, analiz oladi. Agar shifokor ikkilanadigan bo'lsa, boladan orqa miya suyuqligini oladi. Endi shu o'rinda Andijon viloyatidagi Shukurullo Jalilov haqida bir gapirib o'tib ketmoqchiman. Shukurullo Jalilovni videosini o'sha men bilan shu 3 yildan oshiq o'zini farzandi SSP kasalligiga uchragan Vohidjon degan ukamiz bor. Videosini qo'ydim mana. Men lentamda ko'rishinglar mumkin. Ko'pchilik yozyapti, bu professor yoki doktor, vrach, yaxshi odam, ko'pchilik sog'aygan, boshqa deyapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu Shukurullo Jalilovni ko'pchiligiga yaxshiligi tekkan, yoshi katta, aqlli, bilimli shifokor. Lekin SSP kasalligi aqli yetmaydi. SSP kasalligiga tashxis qo'yilishi, uni davolashi, uni metodikalari, u kasallikni qanaqa kechishi umuman bilmaydi. Bu odam ko'proq soqqaga berilib ketgan, o'shaning uchun ham kelgan bemorlarni qaytarmaydi. Agar vijdonli, e'tiqodli, o'sha kasal bolalarni sog'lig'i bilan jiddiyroq shug'ullanadigan shifokor bo'ladigan bo'lsa, men bilmayman deydi-da, jo'natadi. Boshqa shu kasallikni tushunadigan doktorga jo'natadi. Bitta narsani tan olish kerak. Men shunaqa doktorlarga duch keldimki, o'zi qarib churib ketgan, ko'p narsani biladi, lekin modernizatsiya degan narsa bor. Ya'ni zamonaviy kasalliklar, zamonaviy metodikalar chiqib ketyapti. Bu odamlar bu narsadan yiroq. Bu odamlar o'zini o'sha eski nimasida qotib qolgan, kreslasida, eski garshigida qotib qolgan, shuning uchun ham yengillikni istamaydi. Men bir qancha doktorlarni bilaman, bu SSP kasalligini tashxisini qo'ya olmaydi. Men hozir Shukurullo Jalilovga murojaat qilmoqchiman. Shu nimani tashab qo'yinglar, videoni o'zlariga. SSP kasalligiga burningizni tiqmang. Agar tushunadigan bo'lsangiz, marhamat, guruh a'zolariga tadqiqot nimasiga kiring. Agar shunchalik SSP ga tashxisini zo'r topadigan bo'lsangiz, lekin gruppamizda 350 dan oshiq kasal bolalarning ota-onalari bo'lsa, bulardan qariyb kamida 60-70 tasi Shukurullo Jalilovga borgan ekan. Birontasi ijobiy natija olmagan. Shu sababdan Shukurullo Jalilov bu SSP ga yaqin yo'lamang. O'zingizni yo'lingizda keting. Men o'zim shaxsan Shukurullo Jalilovni klinikasi bilan bog'langanman. Oldingi yili telefon qildim. Hamshiralari ko'tardi. Shunaqa meni bolam SSP kasalligiga uchragan. Sizlar qanaqa davolaysizlar, qanaqa tashxis qo'yasizlar deganimda, bizani bir martalik ko'rigimiz 1 million 300 ming so'm degan. Har kuni 1 million 100 ming so'mdan to'laysiz. Hamma dori ichida, ya'ni 1 million 100 ming kuniga to'laysiz, 10 kun bo'lsa 11 million to'laysiz. Hamma dorilar ichida, ovqatlari ichida, analizlarga addini pul to'laysiz. U 5 milliondan 8 milliongacha bo'ladi degan. Keyin men aytdim, SSPni ham ko'rarlarmi, davolaylarmi deganimda, davolaylar, bilallar dedi. Javob dedim, unaqa deb savolim bor dedim. Sizga ili shifokoringizdan so'rab bering dedim. Sudirgisi uchun nima dori beradilar dedim. Tonus uchun nima dori beradilar? Boshini tashlab yuboradi, qiyshayib ketadi. U uchun nima dori beradilar? Virus uchun nima dori beradilar? Egini o'qishi bilallarmi? Bolani o'pkasi, jigari, buyragi, kombinatsiyasini bilallarmi? Korrektirovka deydi, o'zini formulasi deydi. Shu narsalarni tushunarlarmi deganimda, men sizga aytib o'raman dedi. Shu bo'yi telefon qilmadi. O'shaning uchun va boshqa ota-onalarga jo'natinglar, aldanib qolmanglar. Agar bolangizda meni videolarimni kuzatinglar, bolangizda shunaqa SSP kasalligini klinikasi holatlari kuzatiladigan bo'lsa, Toshkentdagi bolalar tibbiyot milliy markaziga olib keling va nevrologlarga ko'rsating. Sog' salomat bo'lasizlar, like bosing, obuna bo'ling, ko'pchilikka tarqatib qo'ying.